Bugün kunda ulamolarimiz nima deyapti azizlar? Mana olimlarimiz, ustozlarimiz ta'kidlab aytyapti azizlar. U chet elga borib olib azizlar yurtida, vatanida islohot, takomil, komillik, yaxshilik, farovonlik, musulmonobod bo'lishlikni xohlagan inson ana shu xalqni ichiga kirib, xalq bilan birga yetaklab, o'zini ilmi haqiqatdan bilimi salohiyati bo'lsa, ey birodarlar, mana bu Allohning roziligiga erishtiradigan yo'l, yuringlar deb ergashtiradimi azizlar? O'zi chet eldi. Chet elga borib bir joyga bekinib olgan. Qayerdaligini hech kim bilmaydi. Nima? Jihod qilinglar, ota-onalarning gapiga quloq solmanglar. Alloh va uning rasuli ota-onangni rozi qilgin deb turishlar. Endi bir o'zidan shayx yasab olib, qo'shtinoq ichidagi shayx, azizlar, jihodga boringlar, ota-onalar bekor etibdi. Ota-ona shunchaki nimamish? Qarang, bu badbaxtga gapirayotgan. Ota-ona deydi, shu ko'ngil xushlik qilaman deb deydi. Bir shu kechada sababchi bo'lib qolgan. Bo'ldi, uni boshqa hech qanaqa haqqi yo'q deyapti azizlar. Allohni yolg'onchiga chiqaryapti bu. Payg'ambarni yolg'onchiga chiqaryapti. Shuncha hadis nimaga aytganlar payg'ambar sollallohu ota-onani rozilik qilish haqida aytdilar. Nima degan gap bu? Shunchaki ota-ona bir-birlarini yaxshi ko'rib, bir ko'ngil xushlik qilayotgan ekanlar, o'shanda bir farzand bo'lib qolganmish. Bo'ldi, boshqa hech qanaqa haqqi yo'qmish ota-onani aytdilar. Rasululloh unda nimaga hali jihod qilaman degan odamga ota-onang bormi? Bor, ota-onangning xizmatini qil, undan katta savobga erishasan deb nimaga aytdilar unda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam? Azizlar, yo yolg'onmi bu hadis? Yoki mavzumi biron bir kishi to'qib chiqarganmikin? Yo'q azizlar, unday emas-da. Imom Buxoriy hazratlari butun umrlarini Rasulullohning hadislarini to'plashlikka ana shu muhaddislikka butun umrlarini tikdilar azizlar. Din uchun, islomning rivoji uchun, butun umrlarini tikib, Muso butun umrlari 10 yoshlaridan to vafot etgunlarga qadar musofirchilikda o'tdi, vatanlardan uzoqda. Kelganlardan keyin hech qancha vaqt o'tmay vafot qildilar. Samarqandda mana vafot etganlar. Ana shu hadislarni yetkazishlik uchun ummatga, qiyomatgacha keladigan musulmon ummatiga yetkazishlik uchun umrini tikkan zotlar, bu hadislarga amal qilinmasa nega ular umrini tikib yordaysizlar? Bu ota-ona hech kim bo'lmasa, ota-ona shunchaki bir o'zi bilmasdan sababchi bo'lib qolgan bo'lsa farzandni tug'ilishiga, ularning roziligi hech narsani e'tibori yo'q bo'lsa azizlar, unda Rasululloh nimaga hadis aytdilar? Hadislar nima uchun to'plandi? Hadislar nima uchun aytilyapti? Nima uchun o'rganilyapti, ilm olinyapti azizlar? Ana shuni bir ozgina tafakkur qilishlik kerak yoshlarimiz azizlar. Palonchi shayx shuniqi deyotganmish, jihodga borishimiz kerak ekan, jihod farz ekan. Ota-onasi yig'lab yo'da qarg'ab o'tiribdi. Ey bolam bormi? Aldanib qolma deb bechora yig'lab nadomat chekib hamma yoqqa yugurib ota-onasi qidirib yuribdi. Bolam necha yildan beri yo'q deydi, necha oydan beri yo'q deydi, hokimiyatga keladi, palon joyga boradi, joyga boradi azizlar, farzandi yo'q. Ha? Farzandi jihodga ketganmiz azizlar. Qanaqa jihod u? Jihodga azizlar. Shariati islomning peshvosi, muftiy hazratlari ana shu mamlakatga islom shariati islomni peshvolikka rahbarlik qilib turgan zotlar buyuradi azizlar. Ey musulmonlar, shunaqa lozim bo'lib qoldi deydi. Ha? Vatanga biron bir bostirib kelsa yoki dinga bostirib kelsa ana shu nuqtai nazarda nima qiladi? Islom peshvolari chiqadi azizlar. Ey birodarlar, shunaqa jihod lozim bo'lib qoldi deydi. Au chet elda bir o'zi bekinib, o'zini hech kimligini o'zidan boshqa hech kim bilmaydigan odam nega o'zing bormayapsan deb savol bermayapti hozirgi yigitlar azizlar. Ana shu baraka topkir. Biz borishimiz farz ekan, shu jihod qilish farz ekan. Siz bizga shuni buyuryapsiz. O'zingiz qachon borib keldingiz? Suriyadan o'zingiz qachon keldingiz? Deydigan odam bormi shu? Eshitdinglarmi shunaqa?
savol. Hiç kim savol bermiyapti çünkü. Biladiganlar savol berse chekinyapti. Udalet qilib tashayapti. Kanaldan chiqarib tashayapti azizlar. Mana yoshlar iloji bo'lsa savol berib ko'ringlar. Xo'p, taqsir, rahmat sizga, olim ekansiz, shayx ekansiz. Rahmat, baraka toping. Bizni shunaqa buyuryapsiz, shunaqa hadis bor ekan, shunaqa bir qanday qilib bir oyatlarni aytib, o'zingiz bir talqin qilyapsiz. Rahmat. Xo'p, ishondik ham deylik sizga gapingizga. O'zingizchi, o'zingiz yuring, birga boraylik bo'lmasam. Qatta kutib olasiz bizni. Qayerdan o'tib ketamiz? Deyishlik mumkinmi, mumkin emasmi sizlar? Mumkin. Lekin unga javob bo'lmaydi. Chunki u o'zi gapirayotgan gapga o'zi amal qilmaydi. Nega? U boshqa maqsadlarda gapiryapti. Maqsad ana shu yigitlarni yo'ldan ozdirishlik, yo'ldan chiqarishlik. Maqsad ana shu yuborilganlarni ortidan nima? Moddiy manfaat ko'rishingizlar. Manfaat boshqa, manfaat din emas. Orzu din emas. Dinni ravnaqi emas, dinni takomillashtirish emas maqsad. Maqsad boshqa azizlar. Ana shuning uchun nima? Ota-onaning roziligi. Payg'ambarimiz alayhisalom ota-onaning roziligi dedi. Ota-onani rozi qilib, ana undan keyin amal qilinadi bunday gaplarga azizlar. Payg'ambarimiz alayhisalom ham bir sahobiy ikrom keldi-da, "Ya Rasululloh, siz bilan shunaqa jihodga ketyapman." G'azvatlardan bittasi dedi. Ketyapman. Ha, yaxshi ketyapsan. Nima bo'ldi? Ota-onam dodvoylab yig'lab qoldi. Ikkilovi dodvoy qilganga qaramasdan, orqamga qaramasdan chiqib ketdim dedi. To'xta dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. To'xta. Ha. Qanaq qilib yig'latgan bo'lsang, borib kuldirasan, xursand qilasan, yonida o'tirasan, menga kelib natijasini aytasan dedilar payg'ambar. Qana qilib xafa qilgan bo'lsang, qana qilib ranjitgan bo'lsang, xuddi shunaqa qilib xursand qilasan borib. Bo'pti, ketur, bo'lgancha bo'lar, ota-onang uyda o'tirursin, seni shunday shunchaki sababchi bo'lgan tug'ilishingga hech kim emas ular demadilar payg'ambarimiz alayhissalom haligi kishiga, siz bilan g'azotga ketyapman degan kishiga. Orqasiga qaytardilar azizlar. Bo'lmasa Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'tkazib qo'ygan joyi yo'q edi uni ota-onasini. Ana azizlar, mana shuning uchun biz nima qilishligimiz kerak? Ukalarimiz, yoshlarimiz, aziz ukalar, birodarlar. Alloh va uning rasulini ulamolar, mana olimlarimiz tafsir qilib beryapti, aytib beryapti, sharhlab beryapti, tushuntiryapti, kayfiyatini aytyapti. Ana shunga qarab ish qilishligimiz kerak bugungi kunda. O'zicha biron bir talqin qilayotganlarni ko'r-ko'rona gapiga ergashib ketib qoladigan bo'lsak, din bu azizlar juda bebaho narsa. Iymon bu bebaho narsa. Buni uncha-muncha o'zimiz tanimagan, bilmagan odamga ishonmaylik biz ibodatimizni, iymonimizni, aqidamizni azizlar. O'zimiz ko'rib turgan, so'zma-so'z eshitib turgan, ro'paramizda turgan odamdan o'rganaylik azizlar. Mana qancha ulamo, mana shayx hazratlari azizlar, shayx hazratlar, Alloh rahmat qilsin. 100 dan ziyod kitob ta'lif qilib, ana shu bizga yetkazib ketdilar. Uni biz umrimizni oxirgacha o'qib bo'lamizmi, unga amal qilib bo'lamizmi, Alloh biladi azizlar. Bizga biron bir o'zimiz bilmagan, tanimagan, e'tiqoddan bexabar bo'lgan odamga murojaat qilishlikka aslida vaqtimiz bo'lishligi kerak emas azizlar. Ana shuni yoshlarimiz yaxshi o'ylasinlar. Bugungi bu aziz jamoatimiz bilan Rabbimizga qiladigan ibodatimizni Alloh taolo benuqson, bexato o'zi ibodatlarimizni Alloh qabul qilsin. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم برحمتك.